بسم الله الرحمن الرحيم. المدرسة الجديدة يعني أختو أيوة. الدرس التاسع من توقز نجد درس تبي أسبويتلر خابير مدياتلر. أدخل أعلى الكلمتين اللتين بين القوسين وكون جملة تبدأ بمسموخ. خابير ده من اسم المدرسة الجديدة يعني أختو اسم نمها ديابتلر. خاب بير ده من masmuda ismudan keyingi mana o'qituvchiga aliflom kirgizamiz va o'qituvchiga aliflom kirgandan keyin keyingi undan keyin kelayotgan ismga ham aliflom kiradi. Lekin bu yerda yana bitta o'rni bor, mana bu i bo'ladi-ku ismudan keyin. O'qituvchining ismi yuqori darslarda o'tdik. O'qituvchining ismi Faridning kitobi, mana shunday holatlarda ikkinchi ism oxiri i bo'ladi. Endi bu i bo'lgandan keyin undan keyingi kelayotgan so'z ham i bo'lib ketaveradi. Mana chiroyli qilib katta qilib olib beribdilar. Masmul mudarrisul jadidu. Jadida tu ha? Yo'q. Masmul mudarrisatil jadidati. Yangi o'qituvchining ismi nima? Masmut talibatil qadimati. Eski talabaning ismi nima? Mana masmu, yana endi buni o'zimiz qilamiz. Alif lam kirgizib. Bu yerda masmul mudarrisat til jadidati masmu talibatil qadimati. Agar u yoki a o'qib qo'ygan bo'lsam xato u. To'g'rilab qo'yasizlar. Xo'p. Masmu tabibatish shahirati. Bunga ham alif lam kirgizamiz, bunga ham alif lam kirgizamizda va bu ikkalovini ham i qilib qo'yamiz. Mashhur tabib shifokor ayolning ismi nima? Mas ulimiz masmu tabibatish shahirati. مسمو المهندسة الطويلة. بيوزن مهندسة أيال نين اسم نما يعني هن أوزم اسم. مسمو البنت الجالسة وترو شخص نين اسم نما بيش رقم ألت رقم مس موز يعني هن ده بو يرد زهرة توجي ألف لون بير ميمس مسمو زهرة. Ha, bu yerda aliflom berar ekanmiz, chunki zahrotunku bu gul. Xayolimga zuhratu ism ketib qoldi. Masmu zahrotil jamilati bo'ladi. Yangi gulning ismi nima bo'ladi? Masmu sayyaratis sari'ati. Tez mashinaning ismi nima bo'ladi? Al ajibatu mana javobni ham berib qo'yibdilar. Masmul mudarrisatil jadidati. Yangi o'qituvchining ismi nima? مسم الطالبة القديمة. يسكي طلبانين اسمنا ما طلبة قصدين. مسم الطبيبة الشهيرة. مشهور شفاكر أيالين اسمنا ما. مسم المهندسة الطويلة. أزون مهندسة أيالين اسمنا ما. مسم البنت الجالسة. أتروش قصدين اسمنا ما. مسم الزهرة الجميلة. chiroyli gulning ismi nima? Masmu sayyaratis sani'ati. Tez mashinaning ismi nima? Nashatun debdilar. Ha, bu yerda nima debdilar? Lawini jumlata sahihata bil asfar. Sariq rangga bo'yagan to'g'ri jumlani topib deyaptilar. Ayna talibatul jadidatu. To'g'rimi? Yangi talaba qayerda? Albatta to'g'ri. Qani? Ayna talibatul jadidu. Talibatuda bu bor. Nega buni bunga qo'ymabdilar? Demak, bu xato. Ayna talibatu jadidatun. At-talibatuda aliflom olgandan keyin bunga ham aliflom berishimiz kerak-ku. Bu ham xato. Demak, bunimiz esa to'g'ri ekan. Bir sariqqa bo'yab chiroyli qilib yozib qo'yamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.